Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum, yopildik. Bankrot bo'ldinglarmi? Yo'q, yo'q, ish vaqtimiz tugadi. Tez tanlab chiqib ketaman. Mayli, kiring. Kiyim tanlash boring birga? Birdan o'tib ketdi-yu. Yo'q, soat birga emas, ikkalamiz birga. Nima qilamiz? A? Kiyim tanlaymiz. Birgami? Da? Soat 3 bo'ldi-yu. O'zingni bos, Bonu. Hozir do'konimizda katta aksiya bo'lyapti. Qiling. Nimani? Askiyani? Askiya emas, aksiya. Ko'rsataymi? Nimani? Aksiya deng, mollarni. Mol ham sotasizlarmi? Yo'q, kiyimlarni demoqchiman. Ko'rsating. Mana bu ko'rib turgan hamma vetrovkalaringiz 129 mingdan. Ko'rmayotganlarimchi? Ular ham 129 ming. Sizga mana shunisi yarashadi. Urushib qolganmidi? Yo'q, zo'r.